Dostlar, videonun başlangıcındayız. Günce vaktiyle nöleman. Biz kanalına abone olmayı da başaklıklayanlar sana 84 faiz. Bu ise vaşilloy degan. Şunun için biz kanalımızga abone olup koyup, videolarımızga like basıp, komentariyada kollab kuvvetlab dursayla, hali bundan ham zor videolar çıkaramız. Eğer biz kanalda 800 abonacı bulsa, streamlar ham kılışka hareket kılamız. Dostlar, bugünkü serialımızın nomi Qishloqda bomch degan serial bo'ladi. Bu serialimiz qanaqa bo'ladi va nechta qismli bo'ladi? Bu serial 4ta 5ta qismli bo'ladi. Albatta, bu birinchi qismi, birinchi qismiga 30ta like bersanglar, ikkinchi qismini ham chiqaramiz, agar sizlarga yoqsa. Do'stlar, bo'lmasa biz serialga ketdik. Undan oldin esa reklamaga ketdik. Do'stlar, mislaga YouTube'dagi ajoyib kanal bo'lgan Otabek 7 kanalini tavsiya etaman. Davay bu kanalga obuna bo'lib, qo'ng'iroqchani bosib qo'yamiz va kelayotgan videolardan xabardor bo'lib, mizg'li videolarni tomosha qilamiz. Bu yerda Gnenni ikkinchi qism, JTL'ni nimaga qarab qo'ydi, quduqning ichida nima bor va shunga o'xshash o'yinlar videolar chiqib boradi va web kamerada ham video olgan albatta ko'rishingiz mumkin. Bo'lmasa albatta bu kanalga obuna bo'lib qo'yib, qo'ng'iroqchani bosib qo'yinglar. Bo'lmasa biz serialning birinchi qismiga ketdik. Ua, jilot yirtilib tushdi. Xo'p. Voy, vashiy. Voy, xo'p, do'stlar, vashiy. Xo'p, yomg'ir ham yog'ardi. Endi nima qilamiz, xo'p. Hozir yomg'irda chiqsa yoqtirmayman, shuning uchun yomg'ir tinishini kutamiz, bolalar. Voy, bolalar, yomg'ir qachon tinar ekan? O, yomg'ir tindi, yaxshi. Xo'p, endi biz daraxt chopib kelamiz ozgina, daraxt chopib tosh ham olib kelamiz ozgina, daraxt tosh olib kelamiz. Xo'p, bugun eşiydi açamaz. Hop. Urmon qaysi tarafdaydi bolalar? Hop hop hop. Mana bu tarafda ekan. Ozgina daraxt olamiz, tosh olamiz. Hozir birinchi daraxt olaylik, bizga kerak bo'lyapti. Hop. O'pali. Bir 10 tacha yetadi. Hozir nechta oldik? 2 3 4 5 6 7 ta bo'ldi, xo'p. 8. Ua, jilot, nimaga olinmayapsan? Xo'p. 9, yana bitta. Yana bitta. Mana uni ola qoraylik. Bo'ldi, 10 ta bo'ldi. Xo'p, endi ozgina tosh olamiz, 10 tacha yetsa kerak. Xo'p. Mana shu yerdan kovlab ketamiz. Vay, tosh chiqar, tosh. Men tosh dedim shekilli. Bu tarafga tosh kerakmi? Kirkamni joni ketyapti. Ey, tosh yo'q ekan. Nimaga tosh yo'q? Nimaga? Nimaga? Mayli, hozir qo'yib tashlaylik. Hop, mayli, hozircha tosh kerak emas. O'zi tosh, tosh. Tosh uyumda bordi shekilli, yo yo'mara. Uyumda bordi yo. Xo'p, qani. Tosh yo'q ekan, mayli. Tosh yo'q ekan, xo'p. Bankdan endi omonatimni olib chiqaman. Bank, bank, bankga ketdi, bank. Do'stlar, bankga borib, endi pulimizni olib chiqamiz. Biz pulni topshirdik. Xo'p. Do'stlar, eng hayratlanarlisi boru. Boru, nima dedi? Qish keldi-da, qish 5-dekabr, hamma qishloqlarda qor, lekin bizda hali ham kuz bo'lib yuribdi. Nimaga? Bizning qishlog'imiz bag bo'lib qoldimi deyman? Yana bilmadim, bolalar. Xo'p, hozir olib kelamiz. U mushukcha, mushukcha to'xta, to'xta. E? E? Kim bu? Do'stlar, kim bu? Bu mushukmi? Qani, salomlashikchi. Assalomu alaykum, qalaysiz? Assalomu alaykum, iltimos menga pul bering, menga pul bering, iltimos. Nimaga sen kimsan o'zi? Qishloqda seni ko'rmaganim, yangi kelganmisan deyman.
Ha, men yangi kelganman. Men bo'lmichman. Iltimos, menga pul bering. Men pulga muhtojman, iltimos. Pulga muhtojmisan, ukam? Xo'p. Hozir ketib qolma. Shita tur. Xo'p, ketib qolmayman. Do'sa bo'lmich. Bo'lmich. Qishloqqa bo'lmich ketdi. Assalomu alaykum, qalaysiz? Assalomu alaykum, qalaysiz? Yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Xullas, nimaga keldingiz? Men pulimni olgani keldim. Xo'p, pulingizmi? Xo'p, hozir tekshirib beraman. Birinchi seyfda. Xo'p, rahmat. Birinchi seyf. Birinchi seyf o'zi qayerda? Ana shu, bilasiz-ku, menga pul berdingiz, men birinchi seyfga qo'yadim. Nima deydi hozir, tushunmadim. Mana birinchi seyf. Xo'p, mana birinchi seyf yozib qo'yibdi. Xo'p, men hozircha pulimni olaman faqat. Xo'p, pulni olib bo'lmichga beraymikan? Mana bilmadim. Qishlog'imizga bo'lmich kelibdi, bo'lla qanaqasiga keldi bilmadim. Xo'p, men pulimni oldim, xullas bo'pti, xayr. Xayr. Xo'p, bo'pti, xayr, xo'p. Bank ochilgani ham zo'r bo'ldi-da. Endi pullarimizni bemalol shu bankka topshirsak bo'ladi. Yana bir bor salom, siz bu yerga bir o'zingiz keldingizmi? Yo'q, bir o'zim kelmadim, o'rtog'im bilan keldim. O'rtog'im ana uyda, biz o'sha uyda uxlaymiz. Xo'p, qarang, men sizga hozir pul beraman, ozgina. Bering, mana bu yerga tashlang, iltimos. Xo'p, hozir sizga pul beraman, shiq. Xo'p, menimcha hozir pul beraman. Mana. Xo'p, mana. Mana hozir. Mana ko'rishingiz mumkin, pul berdim. Xo'p, endi. Rahmat, lekin menga atiga 1 sent, bitta izmirot, bitta temir tashlab ketishardi, lekin siz juda ham ko'p pul berdingiz. Rahmat. Xo'p, rahmat, sizga ham rahmat, kelganingizga bizni qishloqda. Lekin uylaring juda ham kichkina-yu, bunga qanaqa qilib uxlaysizlar kechqurun? Ha, bir amallab yerda uxlaymiz-da. Xo'p, bo'lmasa men o'rtog'ingiz bilan salomlashib chiqay. Xo'p. Va assalomu alaykum, qalaysiz? Assalomu alaykum, xush kelibsiz bizning uyga. Xo'p, bizning kulbayu bayronamizga. Xo'p, to'xtang. Sizlar yashislarmi? Aytchi, juda ham qiyin bo'lib ketdi-yu, brat. Ha, shitti yashimiz, lekin juda ham qiyin. U ishi tagida uxlaydi, men esa mana bu yerda uxlayman. Qiynalib qolmaysizlarmi? Yo'q, sal noqulay xolos. Ha. Xo'p, do'stlar, sal noqulay ekan. Xo'p. Qarang, sizga ish kerak emasmi bo'ldi? Yaxshi bo'lardi. Ish topib bera olasizmi menga ish? Ha, topib bera olaman. Ana u bankni ko'ryapsizmi? O'sha bankga ishga kirsangiz bo'lmaydimi? Men bo'lmichman-ku, menga kim ham ishonardi? Yo'q, siz yaxshi bo'lmaysiz, brat. Yuring bo'lmasa men bu kichkina uyda qiynalib ketgan bo'lsanglar, men sizlarga katta bir uy qurib beraman, bo'ladimi? Ha, zo'r bo'lardi. Bo'pti. Hop. Voy, yomg'irdi. Davay, bola, bo'mchiga o'quramiz, bo'mchilarga. Ikkita bo'mchi qishlog'imizga kelibdi, menimcha bu yaxshi. Yaxshi bo'lsa kerak u bo'mchilar. Hop. Voy, pulim qo'l bo'lib ketmasa bo'ldi-da, ish qilib. Chaqmoq. Hozir pulni qo'yamiz. Chaqmoqda men uchun ko'chaga chiqmayman, hozir kutamiz. Xo'p, tinibdi-yu. Xo'p, tindi. Endi hozir biz bo'mchilarga uy qurib beramiz. Bitta uy yo'qki qilib uy qurib beramiz. Mashinalarni olamiz. Bu kerak emas hozircha. Eshik olamiz, oyna olamiz. Xo'p. Menimcha bo'ldi shekilli. Xo'p, yana qatta qo'yib qo'ysak bo'lsa ham olamiz.
mana buni ham olamiz, mayli, bo'ldi. Mana shular bilan quramiz. Davay, bo'mich-bo'michlarni oldiga ketdi. Voy, xolis, yaxshimisiz? Xo'p. Qarang, men sizga hozir uy qurib beraman, ekanlaring yashaysizlar. Xo'pmi? Bu kichkinacha vayrona yuklibada, ana tiqilib qolganlaring uchun shunday qilaman. O, rahmat, rahmat. Tezroq hozir boshlaysizmi? Ha, hozir boshlayman. Ketdi bo'ldi. Uy qurishni boshlaymiz. Xo'p, buni butga qilsak, kattaroq qurishim kerak. 1 2 3 4 5 6 7. Xo'p, bo'ldi. 1 2 3 4 5 6 7. Xo'p, to'g'richa quramiz. Aqa. Ke. Va qo'yal. Mana aytdim-ku, bolalar xato qilaman deb. Hop. Mana shunday. Endi buni olamiz. Bu mushlarga uy quramiz. Hop. 1 2 3 4 5. Oh. 1 2 3 4 5. Ay, yomonam bir oyog'im og'riyapti. 1 2 3 4 5. Oh. Har bir ana ko'targanimni tushyapman. 1 2 3 4 5. Bo'ldi, endi monetlarga mana bunday qilib qo'yamiz. Lekin qo'yilmayapti. Mana shunday qilib, mana bunday. Hop, bu yerga ham qani quramiz. Mana shunday. Bu yerga mana bunday qilib yopamiz. Hop, mana shunday. Yaxshi, endi bu yerga hop pasini qilamiz. Mana endi tepasini mana shu yerdan bu yerga ikkita blokim yetsin deyish qilib yetarmikan blokim. Hali yana ikkita bor, yo yetmas ekan. Blok yetmas ekan bolalar. Uzr. O blok yetmasa, ana 10 ta daraxt ishlatamiz shekilli. Mana shunday endi davay 10 ta. 10 ta yetsin, yetsin iltimos. Mashita yetsa bo'ldi. Yo, bolalar yetmasa kerak. Yo, yetarmikan-a? Bo'mchilarga uy qurish oson emas, bolalar. Endi tagini chi yerdi, tagini. Nima aytdi, oyna qilmasligim kerak deb. Hop, hozir betga 4 ta blok yetar ekan atiga. 2 3 4. Hop, endi mana bu yerdan teshik ochib bir normal bir uy quramiz bo'mchilarga. Mana shu yerdan teshik bo'ladi. Mana bu yerni yopamiz. Hop, tugab qoldi daraxt. Hozir men daraxt topib kelaman. Daraxt menga oq daraxt kerak, oq. Voy daraxt baxtga. 1 ta, 2 ta. Xo'p, bo'mich. Nimaga qishloqqa bo'mich keldik ana? Shuni tushunolmayapman. Bizni qishlog'imiz juda ham boy. Ayniqsa bankda juda ham ko'p pullar bor. U pullar juda ham vashi shotki pul. Hamma aholini puli o'sha yerda turadi. U bankdagi odamlar hech kimga xiyonat qilmaydi, pullarga xiyonat qilmaydi. Xo'p. 13 ta bo'ldi. Xo'p, nechta taxta bo'ldi lekin ko'ramiz. 52 ta taxta bor hozircha bizda. Menimcha yetadi 52 ta. Davay. 18 ta mana bunaqa taxta bor. Up. Bu butni dardildirdik. Up, endi uy quramiz. Yashitga shipoq qilsak, ana. Endi tepasiga voy, yomg'ir yoqqanini qaranglar bolalar. Yashitga chiqib olib qilsak bo'lmasmi? Bo'lar ekan. Ana.
Şimdi pasta yapıyoruz hazırca. Vay, hata koyup koydum. Böyle ne çok. Bu mesleğe gitmeyi kuruşan rüylegamdan kılmakken. Hey, yaşaşken katta olsa böyle değil valla. Yaşaşken katta olsa böyle tam yapıyoruz. Ya tu yok pan. İlk tas burada sütüyorum böyle. Böyle. Yine oyna kalıp çıkamaz. Şıpak şıpak. Şıpak. Oyunu kurduk. Yine bir yok. Oyna tu yok pan. Yine bir yok. Şıpak şıpak şıpak. Niye bu mesela kışlık geldi? Şunu anlattım bana. Böyle yaşasam sal galat roçuk diyor yaşasa böyle yaşas ya şarait basa böyle valla hop şimdi lart geçirip gideceğim ya maskara bazı yuvasayan bombçılar için buladı bombç. Assalomu alaykum, siz yaxshimisiz? Assalomu alaykum, xo'p, bizga uy qurib oldingizmi? Ha, qurib oldim. Endi esa sizlarni ko'chirib o'tkazamiz. Hozir. Xo'y, nima qilyapsiz? Ha, ko'chirib o'tkazaman, ketdik. Ha, men hozir keyinroq boraman. Ustim shalob bo'lmasin. Yaxshi do'stlar, u keyin borar ekan. Endi kiray. Xo'p, endi nima qilamiz? Endi bunu bütke koyalımız. Bitti yumuşak kınakıp cümle üstüde uyutur bu kuleydi. Bittası ise. Bittası şimdi. Şimdi koyalımız. Şimdi içki narsalar da koyalımız. Onun narsaları bana göz. Göz koyalımız. Kursun bunlar. Ve bittası yaramız. Yeşil kiler geçerler. Oyunlar geçerler. Tahtaylar geçerler. Kullandı, kullanmak için yedi. Ya kılıçam var, onları kılıç. Başlısını kullanmaya tahta koyup. Onlarını koyalımız da. Böyle, yine. Büyüge, şıpak, şıpak. Koyup, şıpak, şıpak dosi. Diğer şıpak, şıpak dosi. Ana çoğalıdır diyor, valla. Aşı zor durdu. Yani şimdi onlarını köçürüp ötkizemez. Hazır. Hop, bombçılar bir yaka geliler. Hop, şimdi üdüyam kurup olduk. Bombç, yakışmışsan. Nema dedi, joylaş buldun mi? Ha, joylaştım. Cüdüyam, yumuşak kına cünakken. Kattıkan rahmat sizge. Hop, sizge rahmat. Ortağım da işge. Nima deysan, o'rtog'imni ishga, anu ish o'rtog'imga ish berganingiz uchun ham rahmat. Xo'p, rahmat senga ham bo'pti ertagacha. Xo'p, o'rtog'idan xabar olaylik-chi. O'rtog' nima qilyapti ekan? O, qo'y. Baxke. Xo'p, assalomu alaykum, qalays, yaxshimisiz? Ha, yaxshi. Xo'p. O, qalaysan, bo'lmich, yaxshimisan, ha? Ha, yaxshi, rahmat. İş berganingiz uchun kattakon rahmat sizga. Xo'p, endi nima deydi? Rahmat. Xo'p, rahmat. Agar qorning och bo'lsa, mana bularni yeb ol. Xo'p, mana tashladim go'shtlarni mazza qilib yeb ol. Xo'p. Rahmat, bo'pti, xayr. Xayr, senga ham. Xo'p, endi do'st uchun ham joy tayyorlamabmiz-ku. Do'stiga ham joy tayyorlaylik. Hozir do'stiga ham. Yana bir bor salom, do'sting uchun joy tayyorlayman hozir. Buni qayerga qo'ysam bo'ladi? Mana bu yerga qo'yaman. Do'sting mana bu yerda uxlaydi, bo'ladimi? Ha, rahmat. Bo'pti, xayr. Bo'ldi. Do'st. Vashi, charchadim bugun. Bugun endi uyga borib uxlayman, voy boshim. Xo'p. Bugun qishlog'imizga bo'mchilar keldi.
bu müşler judayam saxiy odam ekan. Hop bo'lmasa. Bo'lmasa, hop abit soat necha abit bo'pti? 11 bo'pti soat. Mayli, ozgina dam olib uxlay bugun judayam charchadim.